assalomu alaykum hurmatli obunachilar house mobileda bugun kelgan tovarlarimiz va trading bo'lgan chegirmadagi smartfonlar va yangi tovarlarimizni sizlarga batafsil ko'rsatib beraman albatta house mobiledagi har bir smartfon yuzlab smartfon ichda tanlangan a plyus kategoriyada ya'niki yangidek holatdagi smartfonlar bo'ladi albatta bu smartfonni olib turib aniq baraka topasizlar uzoq yillar sizlar uchun qadrli smartfon bo'ladi bu smartfonlarimiz flagman telefonlari bomba holatlar kelan yani buni oxirida ko'rsataman sizlarga hozir esa chegirmadagi smartfonlar sizlarni tanishtiraman qo'limda honor x to'qqiz a ikki ming yigirma uchinchi yilda yil kashfiyoti bo'lgan honor x to'qqiz a modelimizni sizlarga ishlamaganini uch yuz dollar emas ikki yuz yigirma besh dollarga qilib beraman yangi mana bir marta ham sim karta qo'yilmagan shunday holatda kelgan yani. xudo xohlasa kafolatlari bilan qilib beramiz endi esa o'n ikkitani mana sakkizga bir yuz yigirma sakkiztalik pubgda to'qson fps ochuvchi harman kardon audio sistemasi bilan jihozlangan narxini esa sizlarga ikki yuz oltmish to'qqiz dollarga qilib beraman honor modelini honor ellik modeli qaranglar вообще krutoy вidga ega smartfon bomba apparat oltiga bir yuz yigirma sakkiztalik narxi esa atigi bir yuz yigirma to'qqiz dollar evaziga karobka hujjatlari bilan ideal holatdagi honor ellik modelimiz toladek yengil Xiaomi 11 Lite 5G modelimizni sakkizga ikki yuz ellik versiyasini like sizlarga chegirma qilgan naqd chegirma che qilgan holatda 181 dollar evasiga, mayli 179 dollarga qilib beraman hurmatli obunachilar mana Juda ham chiroyli rangda juda ham takrorlanmas smartfon PUBG'chilar uchun gemerlar uchun Poco x 3 pro sakkizga ikki yuz ellik so'raganlar mana shoshilinglar ideal holatda bronza rangda 189 dollar evaziga shunaqangi yangi yangidek holatda karobkalar bilan qilib beraman arzon pulga puliga стоищий smartfon hisoblangan vivo v yigirma e ye qaranglar telefon стойки smartfon orqasi tekis ishlangan klassik uslubni uh, sizlarga taqdim etadi smartfon sakkizga bir yuz yigirma sakkiztalik holati a'lo darajada narxini bir yuz yetmish yetti dollar qilib beraman hurmatli obunachilar endi light modellar ichida birinchi bo'lib chiqqan redmi note o'n mi not on light mana bu специальны mimi mi, bo'lib chiqqan flagman telefon bo'lgan o'z davrida nomer один bo'lgan oldi qayrilgan bo'ladi oltiga oltmish to'rttalik holati ideal holatda bir yuz ellik dollarga hurmatli obunachilar keyin esa o'n ikki lightimiz bor holati yangidek qirrali no uslubda ishlangan ikki yuz o'n to'rt dollarga qilib beraman va light modellar ichida sinchkovlik bilan tanlangan o'n uch layht modelimizi holati yangiday sakkiz ikki yuz ellik oltilik bo'ladi narxini esa ikki yuz yetmish dollarga qilib beraman vivo modelini eksklyuziv modelini ko'rsataman sakkizga bir yuz yigirma sakkiztalik holat a'lo darajada 129 dollar evaziga vivo v 20 SE modelimiz telefon modeli zo'ri aqiri bir bo'ladi buni so'raganlar o'z mana bittada ko'rib bilishadi ideal holatda karobka hujjatlari bilan 110 dollarga pul bo'ladi to'rt amperli batareya bo'ladi qo'limda infinix Techno spark modelimiz bor qaranglar telefon prosta bomba apparat deyarli bir hafta ham ishlamagan 4 ga 64 to'rttalik narxi esa chegirma narxda atigi to'qson to'qqiz dollarni tashkil qiladi qo'limda iphone o'n bir pro maxni yangidek holatda ikki yuz ellik olti to'qson foiz batareykalis uch yuz yetmish sakkiz dollarga hurmatli obunachilar va redmi note o'n ikki pro sakkizga ikki yuz ellik oltilik yangidek holatda mana ko'rib turganlaringdek bir yuz to'qson dollarga qilib beraman ha? rangi ham juda chiroyli jozibali ishlangan gemerlar uchun yana poko f to'rt gt o'yin uchun mexanik knopkalari mavjud bo'lgan snapdragon sakkiz gen bir bo'lgan самый мощный smartfon o'n ikkia ikki yuz ellik oltilik narxi esa uch yuz o'n besh dollar evaziga hurmatli obunachilar to'rt yuz ellik to'rt yuz to'qson dollar turadi yangisi not o'n pro juda ko'pchilik so'ragan karobka hujjatlari bilan ideal holatda bir yuz sakkiz megapikelli kamera bir yuz yigirma gersli ekran sakkizga ge bir yuz yigirma sakkiztalik narxi esa bir yuz oltmish uch dollarga yangidek holatda redmi not o'n pro silarga muntazir samsung a iiikimiz bor to'rtga bir yuz yigirma sakkiztalik holatlari yangidek holatda bir yuz ellik dollarga qaranglar hozir xonasi juda judayam zo'r juda judayam zo'r smart va yana mi o'n birla besh g ne modelimiz toladek yengil bo'lgan va rangi esa yoqimli moviy osmon rangida ishlangan sakkizga bir yuz yigirma sakkiztalik narxi esa bir yuz yetmish dollarni tashkil qiladi va samsung m yigirma uchimiz bor ko'rib turganlaringdek to'rtga oltmish to'rttalik to'lin oydiy oq OK rangda korobka hujjatlari bilan ikkita sim kartali ideal holatda narxi esa bir yuz o'ttiz ikki dollar qilib beraman iphone 'n uch proimiz bor holati yangidek bir yuz yigirma sakkiz sakson to'rt foiz batareykali besh yuz o'ttiz besh dollarga qilib beraman xudo xohlasa besh yuz o'ttiz besh dollarga o'n uch pro topish juda ham qiyin bizda nalichada bor va Honor to'qson sakkizga ikki yangi запечатанныy 280 yuz sakson dollarli smartfoni siz azizlar uchun cheginm narxda ikki yuz dollarga qilib beraman hurmatli obunachilar shu videoda ko'rib zakaz beringlar 210 dollarga olasizlar 80 dollar arzoniga olasizlar, xudo xohlasa filipp beshda bizda yangi va рабочийlarini keng asortimenti bor Hamid mana filip beshlarni besh yuz o'n ikkitali filip uchlar filip ikkilari hammasidan bor xudo xohlasa albatta filip modellarida eng katta asortimenti bu house mobileda bo'ladi inshaalloh. va biz sizlar uchun ipfonelarni tanishtiraman qo'limda ikkita 256 va 64 to'rttalik iphone 11 bir proymiz kirib keldi holati yangidek o'zbekistonda sim karta qo'yilmagan birinchi bo'lib sizlar sim kartalarni tushadi 310, yuz o'n uch yuz keyin bizda samsung m 53 modelimiz 120 yuz yigirma tezkor AMOLED displeyga ega quvvatli 5000 amperli batareya bo'lishiga qaramasdan ultra тонкий dizaynga ega qaranglar mana juda yam yon tarafda joylashtirilgan va narxi bir yuz oltmish to'qqiz dollarni tashkil qiladi va sizlarga samsung emima uchlar tavsiya etaman qaranglar izmurud rangda va islomiy yalpiz rangda qaranglar salafan holatda va takrorlanmas uslubdagi bronza ranglarini sizlarga bir yuz qirq dollardan to'rtga bir yuz yigirma sakkizla qilib beraman inshaalloh va eson pluslarimiz kirib keldi yangidak holatda bir yuz to'qson to'qqiz dollardan qilib beraman va a sakson ikkilarni mana orqasidagi qora ranglarga e'tibor beringlar bitta ham tochkasi yo'q yangidek holatda va a assaysannikini eng jozibali rangi bu oq ok rang hisoblanadi matviy va to'lin oydiy ok oq bo'ladi va juda judayam yoqimli bo'ladi mana sizlarga nechta işte a asasan kerak bo'lsa bor mana kolistva eng qizig'i har biri a plyus holatda yuzlab a asasani tanlangan mana shu o'n dona asasanikini sizlarga bir yuz sakson to'qqiz dollardan xohlasalaring yumshoq binafsha rangda xohlasalaring boshqa ranglarini eksklyuziv arzon narxlarda qilib berishga tayyormiz ho'p keyingi modelimiz esa S21+ bir modelimiz qaranglar kоличествоni qaranglar S21+ bir men man qo'rqmay ayta olaman bunaqa tiniq holat testini juda ko'p magazinda topa olmaysizlar. kerak bo'lsa bitta ham topa olmaysizlar bizda nechta desalarm bor xudo xolasa. bizni afzallik jihatimiz bizda a plyus yangide holatda va bizda kafolatlari bilan alohida kafolat bo'yicha alohida oxuyda... bir plyus ikki yuz to'qson to'qqiz dollar evaziga sakkiza ikki yuz ellik oltilik ko'rinish jihatdan judayam modniy dizaynga ega bo'lgan premium smartfon juda yam arzon narxda sizlarga va qo'limda samsung s yigirma fan edition bu galaxy mijozlarini talabiga binoan chiqqan fan edition model bo'lib qo'limda salafanlari olinmagan holatda bunaqa yangi holatdagilarini faqatgina house mobiledan olish imkoni bor sizlarda eng qizig'i narxi ikki yuz dollar ham emas bir yuz to'qson to'qqiz dollarga hurmatli obunachilar eksklyuziv chegirma narxlarda telefonlarga bitta e'tibor qaratinglar endi mana yuqori qismida ikkovida salafani olinmagan -e. telefon mana yangi holatda samsung note o'n o'n ikkiga ikki yuz ellik oltilik va aura bulu rangda albatta bu smartfonlar ikki yuz o'n dollardan bunaqa ideallari faqatgina hous mobileda bo'ladi inshaalloh har biri yuz foiz kafolatlangan ishonchli modellar a o'ttiz ikki besh d ko'rinish jihatdan qimmat bo'lgan s yigirma uch seriyalar bilan bir xilda ishlangan bu smartfonlarni bir yuz o'ttiz yetti dollardan sizlarga eksklyuziv chekirma narxlarda qilib beramiz xudo xohlasa bizda esonlar bir yuz sakson dollarda a plyus kategoriyada barcha ranglari nalichяda bor s yigirma plyus modellarimizni ham hamma rasvetkasi bor viterinamiza to'la syigma pl bor mumkin ko'rsatishham mana ko'rib turganlaringdek bu smartfonlarni barcha rangini sizlarga ikki yuz ellik to'qqiz dollar evaziga taklif etaman a plyus kategoriyada va qo'limda esa samsung s 22 ikki modelimizni snapdragen sakkiz gen 1 prosessoriga ega bo'lgan kompaktni, elegantni dizaynga ega bo'lgan s 22 ikki smartfonlarimizni siz azizlar uchun chegirma narxdi 379 dollardan qilib beraman Xo'p, endi esa men sizlarga zamonaviy uslubda ishlangan bu elegantni samsung s 21 modellarimizni hamma расвetkalarini sizlarga taqdim etaman albatta hammasi a plyus holatda ya'ni yangidek holatda sakkiz ikki yuz ellik oltilik to'rt ming amperlik batareya bir yuz yigirma gerslik amaliet displey xullas самый мощный smartfonni sizlarga ikki yuz yetmish besh dollar evaziga taklif etaman va qo'limda samsung s esigiirma modellarimiz bu modellarimiz har gal aytaman yangisi bugun elita kelsa elitasi sotilib ketadi chunki smartfon o'ziga xos klientlarga ega bu smartfonlar yangidan farq qilmaydigan darajada de yangi holatda va bitta qo'li shunaqangi zo'r o'rnashadiki o'n ikkiga plyus sakkiz ram qo'shsa bo'ladi bir yuz yigirma sakkizlik xotira bir yuz yigirma gersli amali displey kuchli quvvatli batareya hamma jihatdan sizlarni ishonchlaringni oqlaydigan premium smartfonlarda premium narxda ikki yuz yigirma sakkiz dollardan qilib beramiz eslatib o'taman bizdagi smartfonlar yangidek bo'ladi a plyus bo'ladi ko'p joyda bor ikki yuz o'nga ham bor ikki yuzga ham bor bizda ham bor hattoki lekin biz shuncha sizlar uchun shuncha telefonlar olib kelib dоstаvka qilib sizlarni ichlaringni og'ritadigan telefon bergandan ko'ra jicha qimmatroq bo'lsa ham qiymatiga yarasha arzon telefonlarni sizlarga taklif etaman bu smartfonlar qiymatiga yarasha arzon lekin ikki yuz o'n dollarlk telefonlar qiymatiga yarasha qimmat bo'ladi shuni bilib qo'yinglar sizlar qiymatiga yarasha arzon narxlarda smartfonlar olasizlar inshaalloh va qo'limda samsung note sakkiz modellarini gold ranglari qo'limda yonib ketay deyapti smartfonlar bir yuz qirq to'qqiz dollar evaziga o'z vaqtida ming dollardan qimmat bo'lgan premium note serialari mana salafanlari olinmasdan saqlanganlarini mana sizlarga taklif etaman va premium smartfonlar samsung Note 9 modellarimiz 6 ga 128 yigirma yangi de holatda va barcha rassvetkalari наличи bor inshaalloh Qo'lib Kulü, ko'rib turganlaringdek bu smartfonlar narxini sizlarga 160 dollardan qilib beraman bilasizlar 165 yuz oltmish dollardan narxlari va bizda bugungi kunda kelgan aksessuarlarimizni ko'ringlar mana iphone sheon bo'lsalaring mana original adapter питанияlari man o'zim toshkentdan ham olmayman kerak bo'lsa специально dubaydan o'sha apple storedan olaman haqiqiy toza mahsulotlar batareya protsent tushirmaydi va ishonchlisi keyin kabelni ham mana o'n besh prolarga original tasi lighting kabellarni olib kelib qo'ydim nechta bor keyin mana holderlar bor belkin bu amerikani yigirma yillik tajribali brendi bo'lib заryядный ustroystvolari holderlari telefonga umuman ziyon yetkazmaydi haqiqatdan premium klass chexollar premium klass aksessuarlar chiqaradi bu brend va pitaka brendini bilasizlar mana pitaka yupqa aramid tolasidan tikilgan maksiv texnologiyani qo'llab quvvatlovchi va faqatgina premium modellarga ishlab chiqarilgan bu maksiv chexollarni juda yam arzon optim narxlarda qilib beraman va mana shu levelet degan brend bor amerikani brendi bu faqat bizda bo'ladi bu haqiqiy бесцvetный chexollar ishlab chiqaradi bu, bu sarg'ayib ketmaydi ipfon o'zini chexollari yetmish sakson dollar bo'lsa buniki atigi o'n besh dollar evaziga kanadani en eng официалныy eng toza brend mahsuloti hisoblanadi va sizlarga bunaqangi green brendini hamma modelna rangi bor mana ko'rib turganlaringdek judayam yoqimli bo'lgan ultra тонки delgado chexollarni taklif etaman va sizlar uchun poverbanklarni ham мощныйlarni taklif etaman qaranglar o'n ming amperli va yigirma ming amperlik poverbanklarni mana eng originali batareya protsent tushirmaydigan premium klass modellarini sizlarga eng arzon narxlarda instagramga qo'yib boraman bizni videolarimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglarva instagram telegram orqali kun davomida bo'layotgan chegirmalarni kuzatib boringlar inshaalloh sizlarga albatta foydali bo'ladi